Assalomu alaykum, hurmatli mahalladoshlar. Mana bizning birinchi kunimiz. Necha soat bo'ldi hozirgacha? Kecha soat 12 dan necha bo'ldi? 12, 12 soat, 8, 20 soat. 20 soat, mana 20 soatning ichida, xudo xohlasa, bizning ovozlarimiz 4000 dan oshdimi? Oshdi, oshdi. 4000 dan oshdi. O'tgan yil ham Yoshlik mahallasi shunday 4000 dan bir urishda oshirdi. Молодец, bolalar zo'r ishlayapti. Otasiga rahmat. Mana bu bolalarning kayfiyatlari ajoyib. Qanday kayfiyatlar? Вообще yaxshi, kayfiyat zo'r. Вообще yaxshi. Bugun qiziqarli voqea bo'ldi. Pardaka ertalab kelyapti. Ularni to'l qilolmayapman. Ular qayerga ketgan? Yurgan. Jiplab sotyapman bularni diyor. Qarang, bu sababi bolalar qanday kirishib ketyapti o'quv yurtga ishlab. Yaxshi, Bolalar zo'r, ajoyib. Aylantiray, video olib qo'ying. Kompyuter ishladi. Boshlaguncha-da. Noto'g'ri aytilma deyman. Ertan Mahalladoshlar, assalomu alaykum. Kayfiyat qanday? Bizning mahalla. Mana kuchini ko'ryapsizlar, kuchini. 20 soatning ichida 4000 dan oshirib. Hurmatli kuzatib borayotgan barcha mahalladoshlar. Mana shunday birgalikda harakat qilsalar, mana shunday yutasizlar. Давай bizni kuzatib boringlar. Oxiri tugaguncha давай kuzatib.